Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan Jo'rabek Mahaba. Har doimgidek challenge'imizni birinchi videosini olishga qaror qildim. Xudo xolasa, ishchilarimizni xonasiga kirib, menga obuna bo'lishini so'raymiz. Qani bo'lmasa, ketdik. O'zimizni xonadan adashmasam 3 kishi obuna bo'lgan. Yangi akalar kelgan, akalardan ham so'raymiz. Aka, menga obuna bo'lasizmi? Ha? YouTube'ga kiring. Hozir. Mahallamizda internet ham juda tez ishlaydi, 5G da ishlaydi. Ya, ya. Telefon nima qoldi? Связь yo'qolib ketdimi? Jo'rabek Mahab. Aka, telefoningizni qo'lingizga olingda. Telefon. Men sizga bitta narsa ko'rsam. Ya. Ya. Ma. Ma harfi bosilmayapti. Telefoningizni oling. Mana Bosildi. M H B. Yumshoq qilib. Ha, B. B. Qidiring. Siz ham keling. YouTube'ga kiring. YouTube'ga? YouTube'ga shu bugun 100 ta qilaylik. Nima? Подписчик. Bo'ldi. Qaysi o'yinda? 150. Qani undan tepaga ko'taravering. Nima deb? O'zimni rasmim chiqib keladi. Nima deb? Jo'rabek Jo'rabek. Obuna. Jo'rabek. M. Bek. Jo'rabek. Ha, Orada chiziqcha. pastdanmi? M yumshoq H. M yumshoq H. Muhabbat deganimi bu? Bo'ldi. Shunda qidiruvga yozing, kelajakda aytib beraman. Kelajakda siz Vanganing shogirdi bo'lasiz. Maniki. Hozir bu sizmi? Ha. Chiqdimi? Mana. Bering. Muhabbat. Chiq. Bitta xonaga 3 minut vaqtim ketdi. Mana Lekin bitta yeri borda. nimasi? Bitta bu xonada вообще ishlamadigan. Men jamda ham normalniroq ishlaydi. Ko'chib ketamiz, a? Bo'ldi. Jamda bosib qo'yaman. Ketdim. Xullas, yo'nalishni boshladik. Mana bosdim, obuna bo'lib qo'ydim. Bo'ldi. Anasini ko'tarib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yaman man. Bo'ldi, rahmat. Mana like ham bosib qo'yaman. Assalomu alaykum. Xullas, YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yishni iloji bormi? Бесплатный. Бесплатный. Bularni qilib qo'ysin. Kelajakda platniy qilamiz. Iloji bormi, to? To, siz ham YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yishni iloji bormi? YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yishni iloji bormi? Nima bo'ladi endi obuna bo'lsam? Hech narsa bo'lmaydi, sizdan birov bir so'm pul so'ramaydi. Bo'pti. Bo'ldi, YouTube'ga shunda kiring. 30 soniyaga qolmay podpiska bosaveraman. Santimetr bir kino ko'rib o'tiribman-da, qiziq kino. Bo'ldi, bo'lmasa aylanib kelaman. Siz bosgansiz, siz ham bosgansiz. Ketdim bo'lmasa. Ya bismillahirrohmanirrohim. Ovga qarab yo'l oldik. Xo'sh deganingizdan bildik, o'zbek ekansiz deydi. Assalomu alaykum. Men keldim. Balo demasin, ilohi amin. Allohu akbar. Tutgan ro'zalarimiz qabul bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xonada ikki kishimi? Yo'q, to'la ber. Ha, kelma, kelma. Ana, YouTube'ga kontent qilayotgandim. YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yishni iloji bormi? Men telefonda bo'lmaydi lekin. Har taraflama zabt etmang telefon. Siz obuna bo'lib qo'ya olasizmi? Nima? Ha? YouTube'da. Bitta xonadan yo'q degan ответ oldik. Mayli, charchamaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom. Telefon qo'lingga ol degani. Hisobingdan YouTube kanalimga bitta podpiska bosib qo'y. YouTube'ga. Rasmga emas. Ayt. Jo'rabek MXB. Umi, omi? O. Pastda chiziqcha. M. Yumshoq H. B. B. Chiqdi. Birinchidagi mening kanalim. Tog'a? YouTube kanalimga подписка bosib qo'yishni iloji bormi? YouTube'ga kirmaydi. YouTube'ga men ham звезда bo'lib ketay. Подписчигim ko'payib. Jigar. Mansur akani hisobidan bitta подписка bosamiz. Nagli bugun 100 ta qilaylik shuni. Assalom. Men 5600 so'm bir kunga yetadi, bilaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? YouTube kanalimga подписка bosib qo'yingizlar. Aka, hisobingizdan bitta подписка bosaylik. YouTube'ga kiring, YouTube'ga. 30 soniya vaqtingiz ketmay, qayta ko'raverasiz. Ey. YouTube'ga qo'yaveraman подписка bosmaganingizda. Ey. Qo'ying. Hozir kutaman deb ular bosib qo'ya bosaman. YouTube'ga kiring, Otajon aka. O'zi YouTube'daman. Bo'ldi, bitta подписка bosaylik hisobingizda. Mana Bas qaysi ko'ring. O'zimni kanalimga. O'zim kanalimga yo'q. Hisobingizdan bitta подписка bosib qo'yaylik. Akaginang aylansin beradi bu yoqdan. HB. Xo'sh, kiramiz. Mana men chiqib keldim. O, 79 ta qo'yibmiz. Qo'y. Ha, o'sha kino joyidan qo'yib beraman. Nima qo'yib berasan? Kino o'zida. May. Rahmat kattakon. To'ylaringizga xizmat qilay, nevara to'ylaringizga. Qilyapman. Bahrom aka, YouTube kanalimga подписка bosib qo'ying. YouTube'daman. Nerede basamam onu? Bering, bosib qo'ying. Bulanımı? Bola. Ikki marta beraman. İki marta emas. Va bir marta mayli. Majburman подписка. Jursa bor. Xudo xohlasa звезда bo'lib ketay. Bo'ldi. Sen bultiran bir звезда o'tib qochib ketding. Surxondaryoga peshma ketaman deb. O 80 ta bo'ldi, yana 20 kishi qoldi. A, 100 mingta bo'lay. Mana. Men videom hozir yana video qilaman. Masraf aka bo'ling aka. E, man yaqin to'ppan endi. Yankini. Ha. Mana. I. Bitta oching. Xullas 80 ta bo'ldik hozirgi vaqtda. Ha, shu Ne o'tuvding sen? Man. Yo'q, bunga edi. Shorts. Da. Sizlarda ham internet yaxshi ishlamaydimi? Internet yaxshi emas ekan bu yerda. Boshqa xonaga ko'chish kerak. Okey bo'laman. Kiring aka. Akam bo'lib turibsiz, подписка bosmasangiz kim bosadi? Oy, подписка. Da. Kiring. Akam bo'lasiz. Men sizni qalban yaxshi ko'raman, bilasiz-ku. Efirdamisan hozir? Yo'q, video olyapman faqat. Xo'sh, Jo'rabek. Marhaba. Hop, mana shu videoni qo'yaman keyin. Keyin kirib like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ha, nechta bo'ldik? 81 ta bo'libmiz, yana 18 kishi kerak. Bo'ldi. Bo'ldi, bratim, mana aka. Rahmat kattakon. Qachon To'g'ri, bitta подписка bosib qo'ying YouTube'ga. Возьму. Xo'sh, bundan chiqamiz. Bu Instagram ekan. Bunday qilamiz, bunday qilamiz. Şimdi kinomdan qo'ydim qarayib millat Arabiston. So'kmaylik. Oqshom berib beraman. Xo'p. Bo'ldi. Xullas 82-inson, 83 ekan. Yaxshi. Yoqamiz. Bo'ldi, mana mening kanalim. Managa. Rahmat. Aka, YouTube kanalimga подписка bosib qo'yishni iloji bormi? Yo'q, bo'ldi, tushundik. Ketdik. Yuzli maskasini 100 talaganman bugun bezbetlarcha yuraman. Xo'p, bu yoqdan kirdik, chiqdik. Assalomu alaykum. Va alaykum. Tog'ajonim, tinchmisiz? Sog'lig'ingizdan charchamayapsizmi? Qanday? Telefoningizdan? Ha? YouTube kanalimga bitta подписка bosib qo'ying. Qani? Shuni YouTube'ga kiring, bo'ldi. Bo'ldi, mana. Bering. Tog'alarim bormisiz, omonmisiz? Tog'alarim bormisiz, omonmisiz deydi-ku. Men aytganman-da o'shani. Ha, undami? Va yangi video qo'yaman. 84-inson kanalimizda. Man tamom. Amin. Yangi video hozir qo'yaman. Mayli, tamom. Rahmat. Xullas, ko'chada yana kim bor? Lekin yana 18 kishi chiqarmikan? Xullas, menda bet yo'q. Bezbetlarcha yuramiz. Hozir faqat o'zimiz akalar, bir joyda ishlaydigan akalar bilan yurman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Videoga olyapman, so'kish bo'lmasin, boshqa bo'lmasin. Chiroyli salom alaykum. Aka. Tinchmi? Ha. O'zimda. Sizlarda emas. Charchamayapsizlarmi? Savollar sizlardan ro'za Ramazonlar bilan qiynalmasdan. Xullas, YouTube'ga bitta challenge boshlaganman. 100 mingta odam bilan gaplashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deganman. Shunga menga подписка bosingizlar. Iltimos. Telefonlaringizni olinglar. YouTube. Qo'la polasi bormi? 100 mingta bo'lsa, Xudo xohlasa, qo'y so'yib mana osh tarqataman. Qachon bo'ladi 100 ming? Xudo xohlasa 2025-yil oxirigachadir. Hozir, например, 100 ta bo'lyapman. Aka, siz ham bitta подписка bosib qo'ying. Подписка bosish tekin-ku. Ha, kelaman. Ha, bosib ket. Ha. O'zing topsan. Bo'ldi, shunday qidiruvga, ha, YouTube. Kimda? Bering yozam. Xuddi shunday. Nima videolar o'zi? Aka, hozir qiziqarli kontent olishga harakat qilyapman. Latinchami, kirilchami? Lotincha. Yo'rabek. MHB. 85-bo'ldi. Rahmat kattakon. Mana aka. Marhabo. Ha. Hop, B. Bo'ldi. Точка. Ha, bosdim, aka, rahmat kattakon. Yo'rabek yangidan bosib beradi. Bosaveraylik aka, hozir 100 ta bo'laylik. Xushbek aka bosgan. Aka? Shertasizmi? Ha. Mana aka. Bo'ldi, 86-chisi bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat, yana 14 kishini topishim kerak. Aka, siz Telefonim xonamda qoldi bo'lmasa. Bo'ldi, xonangizga borib bosamiz. Xushbek aka bosgan. Qo'shiqdan chiq. Hamma. Sakin kunda like bosaman. Like bosib tursangiz bo'ldi. Hozir qo'shiqni o'chirib ketsang. 87 kishi bo'ldi. Xudo xohlasa 100 taga chiqib qolar. Odamlardan bir 1000 so'm pul so'raganda bo'lyapman, to'g'risi. Mana aka, so'raganda? 1000 so'm pul so'raganda bo'lyapman. Ertalab yo'qlama chiqamiz-ku. Ha, Shu vaqtda aytdim. bo'ldi. Mayli, rahmat kattakon. Qo'shni xonaga ham o'taylar. O'taverasiz qo'lni endi. Polni. Yomon ish qilayotgan bo'lmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Men keldim baloga emasin. Usta, qo'lingizni qo'yaylik. Tog'a, Qanday yaxshimisan? charchamayapsizmi? Alloh. Xullas, bir daqiqa vaqtlaringizni olaman, qimmatli. Ayt, ayt, ayt. YouTube'ga kontent olyapman. 100 mingta odam bilan gaplashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deb. Shunga YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yish iloji bormi yo'qmi? Yo'q, men unisini tushundim. Nomer yozing. Bering yozaman. Men o'zim obuna bo'lganman qo'ying. Yo, siz Instagramga bo'lgansiz, to'g'ri? YouTube'im boshqacha. Jo'rabek MHB. Xudo xohlasa hozir video joylanadi YouTube'ga. 88-inchisi bo'ldi. Nechta bo'ldi kerak? Endi 100 ta bo'lish niyatim bor hozir. Shu bugun. To'g'ri, siz ham bitta hisobingizda bosaveraylik. YouTube'ga bittagina. Tan-tan-tan. Hozir menga SMS kelar ekan. Keling, to'g'ri. Ertaroq 1 minutga, 1 minutga. Xo'sh, deganingizdan bildik, o'zbek ekansiz deydik-ku. Qolamiz. Menga qara, men lazim videoga olasam, menga jang bering, oktagonga jang bering deyman. Yo'q, YouTube'ga qo'yasan. Unaqa mayligi, to'g'ri. Satrum bilan o'xshaman men. Birga birmi? Solasizmi? Satırın 17 yashar bolam uribdi, dalbiyor. Men oktagon ligasiga chaqiraymi jangga? Man tog'a, rahmat kattakon, charchamaysizlar. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ketdim xullas. Keyingi xonaga tashrif buyuramiz. Yana 12 tami, 13 ta odam bo'lsa, YouTube menga tabriklaydi. Tabriklaymiz, siz YouTube'da 100 ta obunachiga ega bo'ldingiz deb. Ya bismillahirrohmanirrohim. Что-то eshikni ushlayotgan qolib qoldi. Assalomu alaykum. Aka, tinchmisiz? Sog'lar ziyodam. Assalomu alaykum. Usta aka, tinchmisiz? Sog'lar ziyodam, charchamasdan yuribsizlar. Usta akalar, YouTube'da bitta challenge boshlaganman. YouTube'da 100 mingta odam bilan suhbatlashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deb. Shunga YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yish iloji bormi? Nima degan kanal bu? Topib beraman agar obuna bo'laman desangiz. Evet, topdi. Birinchi. Xudo xohlasa, to'xta. Bu birinchi videomiz YouTube'ga. Jo'rabek Mahaba. Nima chiqarasan YouTube'da? Qanday nimalar chiqadi? Ha, mana shuni xuddi qiziqarli video. Hozir hamma xonasiga kirib chiqdim. Obuna bo'lingizlar deb. Ha, 89-chisi bo'ldi. Ha, YouTube kanalim. To obuna bo'lasizmi yo'qmi? Aka sizchi? Chiqdimi kanal? Ha, chiqdi. Ya bismillahirrohmanirrohim. Kanal nomi nima? Jo'rabek Mahaba. Jo'rabek Mahaba. 90ta yana 10 kishi kerak. 100 ta bo'lsin. Mana aka, YouTube kanalim. Qiziqarli savollar qo'yganman boshida. Endi xudo xohlasa birinchi kontentim shu bilan. Rahmat kattakon hammaga. Bismillah, meni radnolarim, akalarim, ukalarim, assalomu alaykum. Muradim. Qanday charchamayapsan? Charchishlarmi? Svetlar o'chirib olib, qanday kinolar ko'rasizlar? Xullas, YouTube'da kontent boshlaganman. 100 mingta odam bilan suhbatlashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deb. Shunga podpiska bosib qo'yish iloji bormi yo'qmi? YouTube'danmi? Ha. Shahri, YouTube kanali podpiska bosadi hisobingizda. Keyin Keyin nima bo'ladi? Video tomosha qilasiz. O'zi bir marta podpiska bosib Ya Instagram emas, YouTube. Endi YouTube'da Instagramda qilgan xatolarimni qilmasam kerak. Yo'q, uni aytmayapman. Ha? Men bir like payk bosib militsiyaga tushdim-da, shunga aytaman. Yo, YouTube'da bunday yomon kontent qo'ymayman. Ertaga like bosib. Endi u militsiyaga tushishga sabab anaqada. Rossiyada ham shunaqa narsa bo'lgan. Tojikistonliklar bilan bo'lgan to'g'rirog'i. Terrorizmdagi videolarni ko'rganda o'shalarga like bosgan. O'sha uchun boyagilar deportatsiya qilib. Insonlar qamalga tushmasa qolish uchun. To'qson Bola. Kanal. Ertaga yozaman. Men obuna bo'lganman avvaldan. Yo'q, hozir obuna bo'ldim. Bo'ldi, rahmat kattakon. Xudo xohlasa yana 8 kishidan keyin YouTube meni tabriklaydi. Keyin 100 mingta odam bilan suhbatlashib, 100 mingta odamga aytishim kerak. Menga obuna qo'ying deb. Voy bala. Ya 100 mingtadan nerdan topasiz? Men hozir 75 ta edim, 92 ta bo'ldim. Keyin Internet ishlamayapti. Samolyotni bitta uchirib, bitta qaytarib qo'ndiramiz. Agar foyda bersa. Foyda beradi. Antenna yo'q qoldi. Ikkita telefonmi? Ikkita, ha. Biroq arendaga oldim. Arendasi qanaqa bo'ladi endi? Arendasi 15 minutda qaytarib beraman deb oldim, bo'ldi. Kimniki? Xonamizdagi akani. Man YouTube kanalim. Uni arendaga oldingiz? Telefonni. Vaqtingiz bormi? Unda спичка yoqib turishga. Qorong'u, hozir xonalaringiz qorong'u-ku, ko'rinmay qoladi. Men спичка ni arendaga olib turdim. Uni qaytarib olib borib berishim kerak. Xullas, solib O'zingiz videoga olyapsizmi? Ha? Olib qo'yaman shuni. Birinchi kontent. Ko'pda rahmat kattakon. Tapchkam qani? Mayli akalar, charchamaysizlar. SMS keldi kimgadir. Xullas, bizada Keyingi xonamiz qayerda? Keyingi yo'nalishimiz to'qnashuv qilmasam bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshilik. Assalomu alaykum. Tog'a, ko'rishganmiz. Charchamayapsizlar. Nima dedi? Yo'q. Savollar bilan video ko'p kelyapman. Kimni? O'zimda Nimaga? kontent ko'p. Akalar, bir daqiqalik qimmatli vaqtlaringizni so'rayman. YouTube'da yangi kontent boshlaganman. 100 mingta odam bilan gaplashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deb, shunga menga obuna bo'lib qo'yasizlarmi yo'qmi? YouTube'dami? Men obuna bo'lganman. YouTube'ga Faxriddin ancha oldin obuna bo'lgan. Baladi kimda bergan? Bering yozaman. Men keldim, aka olib ketadi. Yangiliklar bormi yerda? Hozir shuning uchun mana videoni yoqib yuribman-da. Telefon nega olmagan? O'zi arenda. Mana aka yutgan. Aka подписка bosib qo'yasizmi? Bir ikkita joydan отказ oldim lekin birinchi marta. Bila. Ha. Bosmaymiz deyishdi. Chaqinaysan. Ya, Nima ishing yo'q seni? i. Aka bloger bo'lish kerak. Instagramga biror narsa aytdingmi? Instagramdan hozircha chiqqanman aka. Временно выходной. Bloklarda-ku, ya. Yo'q, bloklagan. Yo'q, profilim turibdi aka. Profilim turibdi. Hozir endi bu yarim soatlik videoni montaj qilish kerak, keyin qo'yish kerak. 94 ta yana Obuna bo'lmaysizmi? 5 kishi qoldi. Mana aka. Rahmat kattakon. To obuna bo'lgan. Aka siz ham obuna bo'lib qo'yasizmi? Menda telefon yo'q, sen nimaga? Ha. Keyingi xonaga o'tamiz. Raislar xonasi. Assalomu alaykum. Nasrina qanday? Nasrina dim yaxshi. Pullaringizni qo'yavering, turibdi. Urib haydab yuborishlaringiz mumkin-da. Shunga eshik oldida turib gapiravering. Urib ketgan, Nima qilar ekan ular? Video ko'ryapman. Keyin yurinish Ana. chiqib ketdi bu yerda. YouTube'ga kontent boshlaganman. 100 mingta odam bilan gaplashib, menga obuna bo'lishini so'rayman deb. Shunga obuna bo'lib qo'yasizlarmi yo'qmi? Shuni aytsa bu blogermisan ya? Yo obuna bo'lganda masalan men obuna bo'laman, foydasi bormi? Foydasi bor, video ko'rib o'tirasiz. Bo'ldi esa qo'shma. Telefoningizni bering. Ya? Mutmi? Yo'q, pul oladi счёт imga. Nima deganingiz? Bepulmi deydi. Bepul, pul olmaydi. YouTube'da video ko'rasiz, pul olmaydi sizdan. Faqat megabayt oladi. Hamma narsa megabayt, gigabaytda pul olmaymi? Yo'q. Men sizni qo'shma. Men shu yerga kirib ko'raman. 100 ta bo'laylik. 100 emas, 500 ni qo'sh dedim. Agar pulingizni sen solib qo'yasan. Kod nechi? Kodni oching. Bu nima YouTube'ga qo'shasanmi? YouTube pul olmaydi aka. Olmaydi. Pul olmaydi, pul to'lamaydi. Nima qo'shiladi endi u? Подписчик. Sen eldimdan chiqib. Men ertang YouTube'ga ko'rinmay qolsa, sen olib boraman, sen pul Mana. solib berasan. Odalar qo'ysa YouTube'dan eng. Jo'rabek MHB. Ha, bu YouTube'ga ko'rinmay qolsa yana bo'ladi. Ertaga sotaqatmaysan aytib qo'y. Telefon puling bormi ertang sag'i deb pulingni shipiradi bu. Bu ini to'laydi o'zi. To'layman deb o'tiribdi ha. Yana tortib olmasa sen. Yo'q, pul olmaydi. YouTube'da video ko'rsasiz hech qanday pul olmaydi. No dushga emas ko'raveraman men YouTube'dan. Yo'q, kino ko'rsangiz ham, video ko'rsangiz ham pul olmaydi-ku. Ishqilib YouTube'dan bir narsa ko'rsatmay qolsa, pulni sen to'laysan aytib Ha, hop. Bosasizlar. Ben telefon, Yana 4 kishi qoldi 100 ta bo'lishi. ben telefonim kuyib yotdi ekan. Nosir aka siz ham bosing aka. Like bosish kerakmi? Hozir bu videoni joylayman qaytib YouTube'ga. Ertaga sana bir video tashlab shuni qo'yib bilasanmi? Ha? Ertaga bir video tashlab qo'yib bilasanmi? Ko'ramiz, aka, videoni soslanasiga qaraymiz. U Video cho'tki. Voy, bu dek qarama qarab kira bilmaysan. Qilgan o'sha o'rnida urib Lekin dunyo tashlaydi. bo'ylab ko'rish kerak ekanmi? Laykni urib tashlayapti. U ana men masalan YouTube'ga hozir xonama-xona yuribman-ku. Kelajakda mana shu ko'chaga chiqaman. Любой odamdan mana shunday kontent boshlaganman deb любой odamdan so'rayman, подписка bosingizlar. O'zlari keladi sana ertaga video. Bellari bosing deb. Men pulga Shunday. Nima qilib? Pulga Asadbekdan ko'rding Asad Olgodiyni. Ha, Taniysan? o'lgan. O'lgan. Ha. Men xolam o'g'lisi. Ko'rganman. Ma. O'ldi u bola. Sizdan xolam bolasi. Bilaman, o'ldi. Ya xalq bilsin uyingdan shu. Pastga O'ldirib ketdilar uni. O'ldirmadi. O'zi Xorazmchi bola urdi uni, javob Xalq bo'lsin, 4 kundan chiqadi. Pulni ustidan bo'ldi. Nasıl xalq bilsin uyingdan shu blogerni. Yomon haqorat etsa yo'q uni. Ana aka, YouTube kanalim unday yomon narsa yo'q. Shu kungacha faqat ana savol javob borganman, bir boshqa narsa yo'q. Boladagi ko'p narsalar olib chiqibdi. Yomon. Tepasida savol bor videolar. Mayli, rahmat kattakon. Sog'lik, salomatlik. Men ekran bosmaysanmi? Siznikidan bosganman aka. Qachon? O'sha kun Wi-Fi tarqatgan kunim. Yo'q. Bosdim. Sen qamoq berib o'tiraman. Yo'q, qamaladigan video bo'lmaydi. Meni bu YouTube'im ko'rinmay qolsa, sen ham boraman, pul solib berasan, ishlatib berasan. Ba'zi. Sog'lik, salomatlik, charchamaysizlar. Xullas, birinchi videoni orqasidan salkam 20 tadan ko'p ana oldik, obunachi keldi. Xudo xohlasa, birinchi kontentim men uchun juda boshqacha, juda как his hayajonli bo'ldi. His hayajon вообще потолок уровень ga yetib keldi уже. Уровень da. Shunda ko'nglim bir boshqacha bo'lib qoluvdi. Odamlar oldiga kirib, ana deyish, gapirish, вообще. Qachon yomon bo'lib qolar ekansiz. Shunday yiqilardimda. Xullas, birinchi videomiz ko'ngildagidek o'tdi. Xudo xohlasa, keyingi videolarda ham kutib qolingizlar. Sizlar bilan har doimgidek Jo'rabek Mahalla. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Ro'za oyini yaxshi o'tkazib olingizlar. Tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin.